بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم عزيز دوستلار. Ushbu mehmonxona Madina Munavvaradagi janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak masjidining yonlaridagi Zamzam Fulmon Madina 5 yulduzli mehmonxona joriy yilda 2019-yil haj mavsumida O'zbekiston diyoridan keladigan barcha hojilarimiz ushbu 5 yulduzli mehmonxonada istiqomat qilishadi. Va bu mehmonxona bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlarning orasidagi masofani o'zingiz ko'rishligingiz mumkin. Ya'ni o'rtada demak masofa atigi 40-50 metrni tashkil qiladi. Ushbu mehmonxona albatta bu yil umra ziyoratiga kelgan hojilarimiz ham ushbu mehmonxonada turishgan va bu mehmonxonani yaxshi bilishadi. Barcha sharoitlar 5 yulduzlik ana o'sha shartlarga muvofiq juda chiroyli barpo qilingan. Inshaalloh hojilarimiz bu joyda chiroyli ibodatda qoyim bo'ladi.